Aga Birmat. Assalomu alaykum. Sotildim, qaytyaptim. Qaytdi. Qanchadan? Qilamiz endi bu bozor. Birmat aga, assalomu alaykum. Qaytdimi deyman ha? Yo'q, sotamiz. Qanchaga? 73. Yilichi? 16. 73 millionga sotib olingan ekan. Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari hamda kanalimiz hurmatli obunachilari. Uzoq yaqindan tomosha qilib borayotgan aka-uka, musofirdagi aka-ukalarimiz. Bugun 12-iyun Qarshi mashina bozoridan real sotilgan va sotilmay qolgan mashina narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Sababi sal o'zgartirish kiritishga harakat qildik. Har doim mashina bozorida ertalabdan kelar deydi, egalar aytgan narxlar tushib ketardik. Bu safar ko'rasizlar do'stlar, videoni o'tkazmasdan ko'rsalaringiz, real to'kilib qolgan narxlarni ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Mana bozor ko'rishlaringiz mumkin. Mashinalar sotilgan, sotilib ketdi, sotilmagani turibdi. Kanalimizga yangi mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'llab turishni unutmaymiz do'stlar. Podpisasini bir marta bosib qo'ying, obuna bo'lasiz va biz chiqarib borayotgan videolarni o'tkazmasdan tomosha qilib borasiz. Hammalaringizga kattakon rahmat. O'zlaringizni asraysizlar, biz videoni boshladik, qani ketdik. Aga qanchasi telefon qilaman deydi, bittasi nasib qildi. Assalomu alaykum. Qachondan qaytyapti aka? Bu Vikipga aka. Qanchaga bo'ladi? Vikipga boshidan 1.5 bersa ham gaplashaveramiz. 1.5 qolgan naqd qancha bo'ladi? Qolgani 1 yillik shartnoma qilamiz yoki 2 yillik shartnoma qilamiz, og'izaga kelishuv. To'liq narx qancha deydi? Qaytyapti. Bozordan chiqqanman. 4-5 nomerni olib ketdi. To'liq narxi aka keyin. To'liq narxi, tak, dollarda aytsak 5.5, 6, 7 ga aylanadi. Telefon nomer berib qo'yasizmi bo'lmasa? Telefon nomer 91-455-2255. Boshqa mashinalar ham bor, variantlar bor. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, rahmat. Do'stlar, ko'rib turganlaringizdek, mashin bozorida mashinalar deyarli sotilganlar chiqishni boshladi. Captiva'ni so'raymiz. Assalomu alaykum. Ashimiz qaytdimi? Qaytdi aka. Qanchadan aka? 136. 136dan. Yili necha edi? 11. 11. Metan ham bormi? Benzinda. Mayli, rahmat. 2011 136 milliondan qaytibdi Captiva. 2011 ikkinchi pajisi. LTZ. Nexia 2 chiqib kelyapti do'stlar. Keyin bu yoqda narxlar qimmat aytib turganlar ko'pincha sotilmaydi. O'shalarni oldiga borib ham so'raymiz. Qo'ldan kelgancha. Aka, 1 minut. Qaytdimi, sotildimi? Qaytdi. Qanchadan? 52dan. Yilichi? 13. 52dan qaytdi. Mayli. Rahmat. 2013 52 milliondan qaytibdi do'stlar. Nexia 2.6. Orqasiga yozilgan. Amerdan Lacetti chiqib kelyapti. Lacetti'ni ko'raylik ham. 1 minut. Ya bu nimaga kirgan bo'lsa kerak, zapchas-papchasli. Davom ettiramiz. Bugungi real narxlar bilan siz qo'ldan kelgancha do'stlar, mana shuni. Assalomu alaykum. Tomon ketasizmi? Qaytdimi aka bu? Qizcha tomon o'tasizmi? Qaytdimi aka bu? Qanchadan? Yilichi? 99 47 milliondan qaytibdi. 1999 Damas bo'lgan, labo qilingan bo'lsa kerak mashina. Bugungi real narxlarda do'stlar, sababi ertalab kelmadim. Aga qaytdim, assalomu alaykum. Qanchadan? 40 milliondan. 48. Yilichi? 48 milliondan qaytibdi. 2011 dedi adashmasam. Bu Lacetti hozir kirdi, bu zapchas-papchas ko'rsa kerak. Mana bu Nexia bir ko'raylik ha. Aka, 1 minut. Assalomu alaykum. Qaytdimi, sotdim? Qanchaga? 48. Yili necha edi aka? 2004. Mayli, barakasini bersin aka. 2004 48 millionga baraka bo'libdi. Nexia 1. Aka, 1 minut. Sotildimi, qaytdimi aka? Qancha ketdi? 50 million. Yilichi aka? 2002. Barakasini bersin, mayli. Sotildi. 2002 sotilibdi ha. Sotilibdi. Ha, 50 dedi. 2002 ekanda yili. Metallika, mana bu yerda qora Nexia 2 chiqib kelyapti hozir. Ma'lumotini olishga harakat qilamiz. Oldi labo o'ynabdi, yorug' bor ekan.
Aga bir minut. Assalomu alaykum. Sotildimi, qaytayaptim? Qaytdi. Qanchadan? 59. 59 milliondan qaytdim. Bir o'zi 41 ming halol yurganimi? Yili necha aka? 2009 mi? Telefon nomer berib qo'yasiz. Oybekdan so'radingmi? 93 lik. 724 28 26 16 mı bu? Metani bormi? Kraskachi? Kraska yo'q. Qayerdiki mi o'sha? Mirishkormi? Maylaga telefon qilsam. Xo'p. Bo'ldi, bo'ldi. O'g'li ham yordam beradi. 59 ga bermaysizlar lekin. Bu yerda qo'yganmiz-ku mana. Mayli, xo'p. 60 bo'lsa ketdim, ha. 2009 ekan. 60 million bo'lsa, sotish narxi ekan. Mirishkorning mashinasi. 141 ming halol yurgan 1.6 lik. Kraska toza. 31 ming yurgan ekan. Yo, 141 ming. Mana bu sariq Nexa bir chiqish arafasida. Aga 1 minut. Yo, aga. 1 minut aga. Assalomu alaykum. Qaytdimi bu? Qanchadan aga? 23.5 ming. Yili necha edi? 2001. 23.5 ga bermadingizmi? Mayli. Telefon nomer bermaysizmi? Mayli. 23.5 milliondan qaytibdi. Endi taksi bo'lib xizmatini qilgan mashinada, ha? Murjahon. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz. Rahmat, xudoga shukr. Bo'ladi. Sotilganlar chiqarishga harakat qilamiz endi bu bozor. Bir minut aka, assalomu alaykum. Qaytdimi deyman, ha? Yo'q, sotdim. Qanchaga? 73 ga. Yilichi? 16. 73 millionga sotib olingan ekan. Assalomu alaykum. Xormay aka. Charchamayapsizmi? Qaytdimi deyman, ha? Qanchadan? 51 dan. 51 dan. Yili nechi? 2008 Sonus mi? Sonus Lux Best Conditioner Metan. Sonus Lux Best Conditioner Metan. Kraskachi? Bitta eshik. Telefon nomer berasizmi? 91 lik. 957. 957. 0048. 0048. Oxiri qancha endi? Oxiri. Bermaganmi, biroq nima qo'ysa? 51 ga qo'ysa ketdi. Xo'p aka, mana. Mana. 51 millionga qo'ysa ketdi ekan. Qanchadan qaytdi aka? 88 dan. Assalomu alaykum. Qancha ketdi aka bu? Qaytibdi bu ham. Cobalt oynalar ham yo'q, kondisioner qo'shib ketib. Bezovta qilmaymizmi? Aga qanchadan qaytdi mashin? Ana eshit ko'rdilaringizmi do'stlar? Biz nima dedi? Xalqimiz, aholimiz ko'pincha shunday bo'ladi. Kim sanam demak ketadi. Hozirgi Nexa 2 mi? 10-chi bozor qaytishi. Endi baribir odamiga ham bog'liqda. Qaramayapti ham chaqirsak ham. 10-chi bozor qaytishi ekan o'zi ham. Mana bu tarafdan yangi pachka labo chiqib kelyapti. Agar aytsa nima qilamiz? Ketdimi bu aka? Qanchaga? 89 millionga pachka labo ketibdi. Mana shuni aytib ketsangiz, nima deydi? Biron joy kamayib qolmaydi hech kimda. Chunki uzoqda ko'rayotgan baribir narx navoni chamalab olish uchun ko'pchilik ko'radi, musofirlar ham ko'radi. O'zbekistonda bozorga chiqa olmagan o'zimiz hamyurtlarimiz ham ko'rishadi ko'pchilik. Shunga qarab pulni raschot olib kelaveradi ko'pchilik. Aga qaytdimi bu? Qaytdi, qanchaga? 90. Tushunmadim. 90 ga qaytdi. 90 ga qaytdi. Yili yangimi bu? 21. 21. Nomer berasizmi? Telefon nomer mana. 2000. Ha ha. Ayting. 90 lik. 720 32 82. 720 32 82 metani bormi? Metan qaysi bo'ladi? 90 ga bermaysizlar lekin, ha? Kelishsa bo'ladi bu. 2021 balonlari ham yangi, koska kalpaklar taqib qo'yilgan. 70L 300 ma. Telefon qilaverasizmi? Bu yog'ini qiziqib. Ha, ko'rib turgan bo'lsalaringiz, mana bu yerda Nexa 2 lar, Nexa 1, Nexa 2 lar turibdi. Har xil hozir oldiga boramiz bu mashinalarni ham. Chiqishini kutib o'tirmaymiz. Mana Nexa 2 chiqishni boshladi, adashmasam. Adashmasam. Oldiga boramizda bozor nechimi so'raganini bilamiz hozir. Qaytdimi aka bu? Qanchaga? Nech pullar? 46 danmi, yilichi? 2010. Kraska bormi deyman, ha?
2010 46 dan qaytayotgan ekan. Aka 1 minut. Assalomu alaykum. Yaxshi, biz qaytdimi deyman. Qanchadan aka? 44 dan qaytdi. Yilichi? 2005. 2005 44 dan qaytdi. Nomer berib qo'yasiz? 91-lik 471 3198. Mayli aka, rahmat. Qolganini telefonda telefon qilib ma'lumot olishlaringiz mumkin bo'ladi. Ketishni qaranglar. Xuddi bir olay bor tiqil so'raydigan. Aga Damas bir nima bo'ldi? Qanchaga? Sotilgan. Sotildi deb ketdi, bilmadim lekin. Yaxshimisizlar, charchamisizlar? O'zimizga o'zimiz turibmiz. Demak do'stlar, darvozadan oldidan chiqayotgan mashinalar ko'rsatishdi. Davom etaverdik, chiqmay qoldi mashinalar, shuning uchun egalarini oldiga bor, bilaylik narx-navoni. Chiqdi nima, chiqmadi nima, mashina oldiga bor so'rab ketaveramiz. Aga xormang, assalomu alaykum. Mashina nima bo'ldi aka? Mashinani 50 dedi. Aha. Qarachi 45 beraman dedi. 30 million naq, 15 million dedi, bir 6 ikki tasdim bo'ldi, men aytdim. Yo, naqga sotaman va kobalt olishim kerak. Yili necha o'zi aka? 2009 aka. 2009 sonsmi? Dons, brol. 1.6li motori. 2009 1.6li motor 50 million naqd aytib turdi. 45 ga naqdga ketar bo'lmasa mi? 40 ga ham berib yuborasizmi naqdni? Naqdga bo'lsa kerak. Undan kamicha aka dangali. Undan kami yo'q. Oxiri 45 million naqdiga. Kraska qanday? Kraska epek bo'lgan. Qanday? Udar bo'lganmi? Udar yo'qda, prost kraska bo'lgan. Foizga necha foiz desa bo'ladi? Bir 10%mi? Ya mayda chuyda 2-3 ta joyimi faqat kraskasi. Qayeri? Yo, 30% bor kraska. Ha, udar yo'q, 30%cha kraska bor, ha? Telefon nomeringizni berib qo'yasizmi? 90-lik 874 0881. Motori chiqim yo'q, hech qanaqa? Yo'q, yaxshi. Xo'p, metani bor? Meta 100-tali. 100-tali metani bor ekan. Balonlar holati mana do'stlar. O'rtacha. Qishgacha yursa bo'ladi. Probek qancha bo'ldi o'zi? 2 kurikdan oshgan. Bu yog'ini telefon qilib so'rayverasizlar do'stlar. Nexa 1 nechinchilar ekan aka? Assalomu alaykum. 2005. Nima bo'ldi? Bozor so'ram. 35 ga bermadingiz. 2005-yil Nexa 1 35 millionga berilmagan mana aka ham ketdi mana. Qancha bo'lsa ketar aka? O'zingiz narxi qancha deb turaverasiz? 45 deb turaverasiz, 35 ga bermadingiz. Telefon nomer berib qo'yasizmi aka? Telefon nomerlari bilan qo'yamiz hozir. Ayting aka telefon nomeringiz. 99-lik 567 5587. Xarajat qanaqa aka buni? Motor qadovi moy yemaydi motorlari. Motoriga javob berilar ekan, gram moy yemaydi. Hozir ko'rsatamiz. Mashina qayerda ekan aka? Kaspini mashinasi. Mana motor qismi, sonstram bilar. Metanlari bor. Variantga bormi aka yo'q? Naqdiga. Xo'p. Telefon nomerlarini olib qo'ydik do'stlar, mana mashinani ko'rib baho berishlaringiz mumkin 100 ta metan adashmasam. Qani taglar mana. Next 2 gibrid motorda turibdi. 2014. Ava aka, assalomu alaykum. Bozor necha pul ko'tardi mashinani? Bozor. Bozor necha pul ko'tardi mashinani? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bozor narx berdimi? Yo'q, yo'q. Ha, qancha qildi? 77. 77 ga bermadiz. 77 ga berilmagan ekan mashina 2014. Bu qancha sotishingiz aka bo'lmasa?
14 mi o'zi? 14. Aha, qancha yurgan? 26 yurgan. 26 ming yurgan uchun qimmat aytib turibsiz, ha? Bir tomchi kraska yo'q. Kraskasiga javob beriladi. Bir tomchi kraska yo'q ekan. Gibrid motorda, toza benzinda 20 ming atrofi yurgan. Telefon nomer berib qo'ying aka, agar. Bu ham siznikimi? Narigi oq siznikimi, ha? Xo'p, 93lik 901 6028. Unisi nechinchilarga? 16. Bu sotilyaptimi? Ma, potensiyalga yopishib qolganmisan? 2016 ekan bunisi. Hozir regrovka bu. Bu qancha yurdi aka? 27 bu. İkalasi ham deyarli yurmabdi bo'lmasam, ha? 20 ming, 27 ming yurgan, bu 27 ming bo'libdi. Konditsionerlik 1.6lik. Benzinda. Bo'ldi aka. Bu narxi nech bilan? Narxi gapi, narxi 85. 85? Bermaganingizchi? 80ga bermadim. 80ga bermadingiz. O'sha nomerga telefon qilaversam bunga aytganingizga. Manzilingiz qayerda? Beshkent. Beshkentni mashinalari. İkkita mashinani ko'rsatdim, telefon qilaverasizlar do'stlar. Yo, rasmni o'shamiz. Yo, siz mana tushiravan turganmi baga? Ko'ray aka, 27. Chexol polik leyloni ham yo'q qilingan. Sakka diskga telefon qilaverasizlar bemalol. Aga, mashina nima bo'ldi aka? Assalomu alaykum. Narx chiqdimi? Hech kim so'ramadi. Yili necha ekan? 12. 12? Qancha deb turibsiz? Mana 72 deyapti. Qakelishtirib beringda 2012 70 million. Sal qimmat emasmi? Bozor qancha qildi? 66 million. 66 ga bermadiz, ha? Yaxshi so'rabdi lekin. Qancha yurdi probeg? 118. Xo'p do'stlar, 2012 metallika 118 ming yurgan, 1.6lik metani bor ekan. Berkalar 2013 lekin. Bez konditsioner 66 millionga berilmagan ekan. Agar xohlovchilar bo'lsa, telefon nomerini olib ketamiz, agar bersa. Narxni o'zim qo'yayotganim yo'q, bu o'zlaringizdan. Telefon nomer berib qo'ying. 94lik 524 7204 ha? Qayerdansiz aka? Chiroqchining mashinasi, ha? Xo'p. Telefon qilaverasizlar do'stlar. Mana shu faqat qimmat aytib turgan mashinalar qolganmi deyman-da faqat. Mana bu yerda oq Nexa bir turibdi, uni ham o'tamiz. Aka, bu nechinchi yil ekan mashina? Qanchaga chiqdi? 39gacha chiqdi aka. 2006 39 milliongacha chiqqan ekan. Bu feri qoralaridan. Sons tramblermi? 1.5 donsmi? Mashin 1.5 dons motorda. Metani bormi? 100 tali metani bor. Kraskachi? Albaniya bor, udar emagan mashinda. Mashin polni asrajit bo'lgan. Udar yo'q-a lekin. Yo'q, udar yo'q. Qancha qilib berasiz? 40 mi oxiri? Ayting telefon nomeringizni. 99lik 622 63 63 92lik 97lik 699 99lik 623 622 622 63 63 2ta 63 salon taxlab qo'ygan ekansiz, ha? Hamma yo'q. Kalonka, Chexol. Qayerdan aka sizniki? Qarshi, Qarshi shahardan o'zini ekan. Ko'raverasiz aka, 40 million deb turibdi ekan. Mana taylar. Aga, bu bardoy nechinchi yil ekan? Assalomu alaykum. 2008. Bu ham 1.5 dons ekan-da. 1.5 dons motor 2008. Narxchi aka? 60. Bozor qilganichi? 52. Narxi 60 million, bozor qilgan 52 million. Konditsioner ishlaydimi? Metanlari ham bor ekan. 52 qanday kammi aka dedingiz? Qancha kammi yo ozroq qo'ysa ketdimi? Ozroq qo'ysa ketamiz. 54lar bo'lsa ketdi. Oxir 54lar bo'lsa ketdi. Berib qo'ying telefon nomeringizni agar. 91lik. 91lik
218. 218. 2550. 2550. Siz manzilingiz qayerda? Qarshi shaharda o'zida, ha? Kraskachi. Udar yo'q, ha, lekin. Udar, tanlamasam. Mayli, bu yoq telefonda o'zingiz gaplashasiz. Telefon qilib o'rasizlar o'zini. Petno bo'lgan ekan bunga ham. Bu tushuna rangli kobalt ham bor ekan, bilibdi. Amerda qotib ketgan Nexia'lar ko'raylik ham, nima derkan. Videomiz ham 19 minut o'tdi. Agar bu sotilmadimi hali, assalomu alaykum. Savdo bo'libdi. Qanchaga? 33 million. 33 millionga bermay turibsizmi? Kelisha olmayapti, saxal qazga ega. Kim so'raydi? Mana kimdir. Ha, shu akami. Nechinchi yil o'zi? 2001. 33 millionga. Ha? Jahongir o'zaga. 2001 33 millionga ketish arafasida turibdi ekan. Aka ham oldida. Berib yuborasizmi o'zingiz? Ketdi ekan, mayli. Bu orqada kimniki ekan? Sotildimi? Qanchaga? 46 47. Yilini bilmaysiz? 2007 46 47 atrofida sotilgan ekan mana bunisi. Xo'p, mana bu yerdan boraylik ham. Nima gap ekan? Do'stlar, nomerni olmayapman. Demak, narxini narxi haqida ma'lumot berib ketaman. Eshikda petnacha, faqat petnacha bor. Mana bular hammasi bor. Texpas bilan bir xil. Eshikka ham o'xshilganmisiz? Petnachasi. Yo, mana shu 2015 ekan. U faqat zavod beradi mana. Qolgan sotadi, mana kod to'g'ri kelmaydi. Bir xil almashtiradi deysan? Ko'p almashtiradi. Berkalar kimdirlar almashtiradi. Bu texpasportigacha bir xil. Nech pul narxi aka? 7.5. 75 million. 75 million. Qancha qildi bozor aka? 70 kecha. 70 million naqdiga so'radi, ha? Naqdiga so'radi. Balonlari ham pachka. Balonni bozorda o'ziga qo'yilganmi deyman deb aka. 41 mingmi? 41 ming probek. 2015 1.6lik motor, metani bor. 75 million narxi aytilishi, 70 millionga berilmagan. Mashin tirichligi. Xo'p. Taylar. Agar telefon nomer berib qo'yasizmi tirichlik bo'lsa? 97lik 311 311 4400. 4400. Telegram kanalimiz ham bor, Muborak Avtovik. Vikup ham beramiz biz. Muborak Avto Vikup deb yozish kerak. Telegram gruppalari ham bor. Ha. Ko'p berdik. Aka, bu kraska qanday o'zi? Mayli. Kraskasi. Eshikdan kapotchasi to'p ketmachasi bor. Oldilar. Ravon nech pul deyapsiz? Ravonni kraska bitta kapot uchi bilan dedi. Kapot bilan eshikka petnacha bor ekan. Bozorda hali ham mashin bo'sh qilib. Bu akalar vikib kelgan beradi, telefon qilib so'rasangiz mumkin bo'ladi, bemalol o'zlaringiz. Aka, bu sizkimi? Assalomu alaykum. Nech puldir aka? 65. 8 da, ha, yili. 2008 65 million narxi. Son strambulo konditsionerlik metanlari bor. Kraskasi ham bormi? Bitta eshikda petno bor ekan. Nima deyapti bozor aka? Bermaganingiz. 60 ga bermaymiz. 60 naqdiga dangalik bermadingiz, ha? 60 millionga berilmayotgan ekan. Telefon nomer berib qo'ying aka. 99lik 731 0542, ha? Manzilingiz qayerda aka sizni? Qarshi shaharmi? Qarshi shaharda o'zining. Mana bu tarafta Ravon turibdi, Nexia 3. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Yili necha ekan aka bu? 2020 dekabr, ha? Bozor nima dedi? Realni olayotgan odam so'ramadi hali.
2020 yıl dekabr kraskası toza. Metan ustanovka bo'lgan 4-chi paketlana 1.5li motor, konditsioner bor, abezli ham bor. İkinci pozitsiyasida, ha? Mashina ikkinchi pozitsiya. O'zi narx qancha aytilish? 105. 100 laga berasiz. 100 laga berasiz, ha? 100 dan kam so'rab qo'ysa-chi? Kelishamiz. Ha, real nima bo'lsa, klient chiqsa, 100 dan ham kamga kelishsa bo'ladi. Qancha 90 dan kam bormi yo? 95 ga berilmagan. 95 ga nimadir qo'ysa ketdi bo'lmasam. Telefon nomeringiz aka? 91 lik 562 0690. Aka qayerdagi mashin? Dokumentga muammo yo'q-a? Sizning o'z nomingizga? Yo'q, akangiz nomida. Agar o'z qarshidan probek qancha bo'lgan? 90 ming probek bo'lgan. Salonni ko'rib turishlaringiz mumkin. Qanaqadir kraskasi zarlimi yo nimadir sachragan? Sachragan bo'lsa kerak-da. Polirovka qilgansiz? Bo'lsa kerak. Orqa oynalari ham tonirovkalari bor. Mana metan bo'lsa. 90 talimi bu? 90 talim metan. Telefon qilaverasiz do'stlar, nomer topib qo'ydik. 95 ni ustiga ketam. Mana Nexus 2 chiqdi. Nima bo'ldi aka bu? Assalomu alaykum. Qanchadan? 50 milliondan. 51 dan. Bu yerga o'tib olasizmi? Gaplashamiz. Yili nechchi edi aka? Yili 10 sons. Sons tramblermi? 2010 sons trambler 50 millionga bermadingiz. To'g'ri aytdim-a? Bu kraska qanday? Oldi kapotga ozgina bor. Oldi kapotga ozgina. Boshqa joy yo'qmi? Eshit pastlar zanglangan joylar bo'lgan sansan. Turtib olmagansizmi hech qayerini? Yo'q. Javob beriladi-a? Bo'ldi, urilgan, turtilgan joyi yo'q. Motor yo'q emaydi. Karobka joyida. 100 tali metan. 4 ta yangi balon. Ha, chexol polik bar signalizatsiya hamma yog'i bor. Mashin qayerdiki? Nishonda mashinasi. Telefon nomer bering. 99 lik 036 23 56 telefon qilaverasizlar o'rtoqlar bemalol. 50 dan o'tsa ketdim aka. 50 dan o'tsa ketdim mana. Do'stlar, shu bilan bugun videomiz birinchi qismini tugatamiz. Nasib bo'lsa u tomondagi mashina narxlarini ham ko'ramiz. Cobalt Sentra sotilmay qolganlarini ko'rib kelamiz. Nasib bo'lsa bu videomizni ikkinchi qismida chiqaramiz. Kanalimizga yangi mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib qo'yishga erinmang. Podpisasini bir marta bosib qo'ysangiz, kanalga obuna bo'lasiz. Hammalaringizga kattakon rahmat. Like'ni ayamaymiz do'stlar. Do'stlar, mana bu mashin bozordan bugungi qaytgan mashinalardan ko'ramiz. 2010 yil bozordan hozir chiqib ketib, sotilmadi do'stlar. Metallika rangda 2010, balonlari ham yangi. Kraska bormi aka? 13 ming yurdimi? 2010 bo'lsa ham bor yo'g'i 13 ming yurgan ekan. Old arqasini ochib qo'yasizmi aka bir xizmat bo'lsa ham? Narxi nech bo'ladi aka? 80 million. Kelishtiring. 80 million, ha? Toza hamma yo'q, ha? Yangi turgan. 13 ming yurgan bor yo'q. Benzinda mashin. Salon, mana hidlari bilan turibdi aka aytganda, haqiqatdan ham. Qancha xilli bozor aka? 73 million so'rasiz deb. 73 millionga berilmagan. Prostoy bu. Xo'p, salon xarajati bor salondan. Qanday chiqqan bo'lsa o'shanaqa zavoddan deganim, shunaqa. 13 ming probek mana ko'rsatib qo'yay shuni. Ko'pchilik nima qilib qoladi? Kiming 10
13 bin yürgen. Salonda kane çıkaması o işe turşuyotken başına. 1.6'lı motor. Koza benzinde. Yotken başına. Yotken başına. Karşı şakarda uzdan ha başına. Bu fere geçe aradın. 100% cevap verirler başına. Verime geniş kança bu lan? O kadar 75 kilometre verelim. 75? Dan gel sana sekitti. 75 kilometre. Bunu bol verişler bu ama? Yok, nakt. Sağda nakt. Bol yok bu oranda. Telefon numarası bir koy. 88'lik. 310. 55-15. 55-15. Telefon kılığı uğraşlamış rakam gel. Benim alalım.